assalomu alaykum kanalimiz obunachilari youtube kuzatuvchilarimiz telegram i youtubeda bizni kuzatib boradigan bizni obunachilarimiz e, va biza nima deydi obunamizdi kuzataturgan bizni muxlislarimiz e, kanalga obuna bo'lmagan bo'lsalaring obuna bo'lib like qo'yinglar e, layk bosinglar sizlar uchun mana yana bir qanaqa e, -ka desam bo'ladi savollarga javob desa ham bo'ladi ko'pchilik sexingiz bormi siz ham ish qilarekansiz yo faqat dostavka qilyapsizmi yo faqat shu bozorda yuk yig'yapsizmi deganlar juda ko'p endi qisman javob bo'ladi deb o'ylayman ha bu meni sexim o'zim shaxsiy sexim xudo xohlasa mana vaqt hozir ekan sizlarga bir qisqacha qilib ko'rsatamiz harakat qilamiz ho'p bularimiz shtampl materiallari o'tgan safar ham ko'rdilaring zakazni ozroq oldik chunki biz bahorga tayyorgarlik qilib станоклi sal joylab boshqa qilib sexlarni sal nima qilib oldik paletka kiygizib oldik xullas alom bular shtampl materiallar ko'rib turganlaringdek juda chiroyli rang barang bular detskiy moslanib olingan bular bozorda hozirda o'n yarim ming yanacha sezon boshlanib qolsa bular o'n birga ham chiqib ketadi ko'p olganga sal kelishtirib berishadi ho'p misol uchun hammasi bularni ruloni ellik metrdan ellik metrdan bo'lsa bir dona rulon besh yuz o'ttiz ming ana shunaqaga to'g'ri keladi bulardan biz hali juda chiroyli qizlarga ko'ylaklar chiqaramiz 5 yoshdan 3 sinfgacha to'g'ri keladigan ko'ylaklar chiqaramiz hali u ko'ylakchalarimizni ham ko'rasizlar Xo'p, bu bu materiallar mana e, bu yerda mana bizning nastel stolimiz bor nastelный stol bu yerda kirov olinadi mana shu yerda ishlar taxlanib mana shu materiallar taxlanib mana shu yerda bichiymiz taxlab bichiymiz hozir chevaralar ham уже harakatni boshlashdi bu mana bu ham o'tgan rosa zo'r ketgan lola gulli qizil mana e, mana shu yerda biz mana shu ish jarayonini olib boramiz mana shu narsalar yoyiladi Xo'p. bu kompressor bu kompressor ham bu sexga ishlaydi buni hozir aytib o'taman nimaga kerakligini Mashinalarimiz haqida aytib o'taylik ozgina kimlargadir bu ham qiziq balkim ish boshlay turganlar bor hozirda hozir ozgina mashina, qolgan mashinalarimizni xonadonlarga tarqatib tashlaganmiz boshqa tumanlarga tarqatib tashlaganmiz nimagaki chevar bizni bu tumanimizda bu ish rivojlangani uchun chevaram tanqis o'shaning uchun boshqa tumanlarga ham moshinalarimizni tarqatib tashlaganmiz ho'p bunimiz jag firmaniki juda zo'r moshina bu tugma qo'yadigan apparat bu bitta mana shu tugmani qo'yadi deb o'ylamanglar bu har xil turdagi nima deydi har xil turdagi tugmalar qo'yadi mana paketlarda turibdi bu kompaniya sinovdan o'tgan kompaniya buni trikotaj tekstil sohasida ishlaydiganlar juda ko'pchilik biladi xop mana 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 shu to'quv kamzirimiz bor mana shuni ikki dona tugmasini qo'yadi bu apparat narxini ham so'rab aytmasak baribir komentariyada yoziladi buni narxi sakkiz yuz ellik to'qqiz yuz dollar shunaqa yangisi biz yangi olingan sakkiz yuz ellikka olganmiz balkim to'qqiz yuz bo'lishi mumkin o'shaning uchun orientir olib aytyapmn chunki yai просто так shu 850 deb qo'ysak uh, kimdir 900 eshitsa yoki kimdir 800 eshitsa uh, siz dedi, yolg'on gapiribsiz aldabsiz bunaqa ekanu deb gapiradi uh, nima deydi yolg'onchi yolg'onchi ekansiz yo aldabsiz deb birdan al yana shunaq de uborishi mumkin o'shaning uchun orient olib aytyapman может рабочийлаi misol 600 dollarga ham olsa bo'ladi yani, men lekin yangi olganman Xo'p. <laughs> bunimiz расpasвка uh, uh, bu uh, jaki ekan buni firmasi ko'rib turganlaringdek moshinalar zamonaviy bo'lib ketgan displeylar chiqyapti hozirda knopkali oldin bunaqa knopka displey bitta ham bo'lmagan hammasi ruchka qo'lda mana buyrlarda burab uh, keyin mana man knopkalar bor shularni bosib mana bu yerda ham knopkalari bor faqat qo'lda harakat qilingan hozir bittagina nima deydi harakatni de, tugma bilan boshqarsa bo'ladi mana mana shu manav, manav, igna ham misol uchun bir marta bossangiz mana igna boru buni ko'pchilik bilmasligi mumkin mana shuni ham shu ia shu ishlatib ishlataturganlar mana shu tugmani bossangiz igna doim mana ko'rib turganingizdek mana bu moshinan полный o'zim lигировка qilaman har doim bironi bo'lsa mana bitta tugmani bossangiz bu faqat mana bunday holatda to'xtashi mumkin lekin yana mana shuni agar yana bir marta bitta bossangiz u doim mana bu ko'tarilgan holatda to'xtashi mumkin to'xtashi mumkin emas to'xtaydi mana plyus minuslar tezlik yoki moshinani orqaga tikish oldiga tikish chiroq mana bu eslarni ba'zi bir funksiyalardi shu mana shu knopkalarda boshqariladi hop bu apparat qimmat bu ham yetti yuz ellik sakkiz yuz dollar to'rt yuz dollar uch yuz ellik dollar shu o'zini nima deydi nimasiga bog'liq nima deydi pozitsiyasiga bog'liq deyman birinchi pozitsiya ikkinchi pozitsiya ushanisiga bog'liq bu bu именно mana shu moshinada to'rt xil besh xil moshinani qilsa bo'ladi mana bu narsa ham bekorga qo'yilmagan bunda palasalar ftbola taglarini tuklash mumkin Bo'yinlar, xullas juda ko'p buni ham hali tikish jarayonini ko'rsataman qiziqqanlarga bularimiz e, bekor buni xalat tikuvchilar juda yaxshi biladi chunki bu apparat ularga juda ham kerakli bu ham kompyuterli ko'ryapsizlar tezligini knopkalarda boshqarib tezlatsa bo'ladi orqaga oldiga qilsa bo'ladi buni ham bu ham детский e, ishlaydiganlarga kerak mana bu mashinamiz bo'lsa bu eski tup, tupikal degan tikuv mashinasi buni eski chevaralarimiz juda yaxshi biladi buni ishlatgan katta ateli nimalarda boshida bular eng zo'ri chempion moshina bo'lgan vaqtida hozirda zamonaviy bo'lib ketgani uchun bu moshinalarni уже ishlatmay qo'yyapti sekin sekin bu уjе bizga zahasть bo'lib qoldi hop yana nima desam bo'ladi mana mana bu yerda verz bor bu ham ko'rib turganlaringdek mana kompyuter hamma yoq kompyuter mana knopkalari tezlik orqa oldi ignani yirik yoki ingichka tikadigan qilsa bo'ladi shu bitta knopka displey orqali bu ham juda zo'r bayo jakdan keyin turadi deydi lekin bu ham bitta ishni işte bajaradi bajradik lekin bu ham zo'r bu mashina ham juda yengil ho'p bu yoqda mana meni to'quv apparatim buni buni ham bita obzor qilib o'taylik bu ham kimgadir qiziq mana ko'rib turganlaringzdek уже tikib turgan holatda to'xtatilgan boyagi ko'rgan kamzrlarinni tikadi bu buni bu mashina to'liq hamma joyini birdan chiqaradi yengiyu yoniyu oldi orqasini to'liq holatda to'qib chiqaradi igna teshik mana tugma teshiklarini ham apparatni o'zi zamonaviy mana o'zlari ochib ketadi mana shu apparatni o'zi bu apparatimiz beshu yetti klass apparat bunda ishlaydigan odamlar ko'rgan zahotiyoq agar modelni aytmasam ham topib olishadi bu besh yetti klass bunda bahorda qishda sezoni juda zo'r bo'ladi ho'p buni hozir sizlarga bu apparat yangi buni nimasini ko'rsataylik qachon chiqqan nimalarini mana manbu yerda shtamplari bor ko'ryapsizlar kilogrammigacha yozib qo'yilgan nechi bo'l? bu 220, 380 yigirma uch pe bizniki bu, bu apparat 220 da ishlaydi ekonomik yana bitta narsani aytib o'tay сразу shu mana mana shu ko'rib turgan ampochktoki edi mana shu juda ekonomik narsa Xo'p, dvijok ham ishlayveradi 2020 yil 11 oy почти 2021 yilda chiqqan bir oy um, nima deydi bir oy kam uh, 2021 yil apparat yangi 2021 11 oyda chiqqani bilan bu apparat kamida shu bir yildan keyinmis sotilgan e, skladdan olingan ikki e, ming yigirma ikki ikki ming yigirma uchlarda ishlatilgan olib chiqib sotib olib bu padцaлофан olingan xullas mm, mana shu apparat sotiladi hozir aytib o'tdik srazi bu apparatlarimiz o'n ming o'n ming besh yuzdan o'n bir mingdan o'n bir ming besh yuzdan turadi e, рабочийlari bilmadim endi u ham состояниеsiga qarab probegiga qarab narx navo qo'yiladi moshinani ham bilasizlar probegiga qaraydi eski bo'lgani bilan bu apparatimiz yangi ham ko'p ishlamagan yetti ming olti yuz deyapmiz yetti de ming olti yuzdan sotibyomiz keyin bonuslari bor iplari bor yog'lari bor zapchastlari bor e, so'kma iplari bor uplarni ham bitta qopi ellik dollar ellik besh dollar turadi ularni ham bonus sifatida qo'shib beramiz yo'lkirani o'zbekiston bo'ylab vohami vodiymi kim olsa ham yo'l kirasini biz chiqarib beramiz qancha yo'l kira kelsa biz yo'l kirasini yonimizdan beramiz juda zo'r apparat bu yangi kompyuter bu xullas bu kompyuter hamma yoda mana bu yerda lazerlar bor har bitta sal defekt bo'lsa o'zi signal olib chaqiradi ipi uzilsa ipini ulang deydi to'xtab qolsa mana bu yerda mana displey bor monitor bor mana bu yerda qayda xato qayda defekt siz bemalol bu yerda nima ayb bo'laturgani topib o'sha aybini muammoni hal qilib yana ishga tushirishingiz mumkin bu apparat shu to'qi sohasida nima bo'lsa hamma narsani to'qiydi shapka mo'lla shapkalar jiletkalar kamzillar jimpirlar, xullas to'quv sohasi borki hamma yoqni to'qiydi paypoqlargacha to'qiydi mana ko'rib turganlaringdek mana har xil ish chiqarganmiz oldin qishda chiqardik bularni juda zo'r ketdi bular ham mana har xil narsalarni to'qiydi bu apparat faqat shu programmani 25 dollar 30 dollarga qilib beradi любой komplekt qanaqa ish ketaturgan bo'lsa o'shani programmasar bersalaring yigirma besh dollarga o'zlari kelib to'qitib berib ketadi bu apparat apparat zo'r hop bu qishda to'g'risini aytish kerak qishni kunida bu sezoni juda tez chiqargan narsangiz olib ketib qolishadi misol uy mana shu uy to'la bo'lsa tomgacha da bo'lsa bir kunda sotib qo'yishingiz ham mumkin buni olgan odam bitta qishda o'zida pulini chiqarib yulsa bo'ladi endi pulini chiqarib yobosa emaс хотя бы yarmidan ko'pini pulini yarmidan ko'pini ishlab oladi bemalol bitta xonadonni bemalol boqadi bu ham erta bahor ham yaxshigina nima deydi ish beradi sezoni bor qishga qaragandah pastroq lekin zo'r pul topadi xullas yana nima demoqchimiz mana iplarni ilingan ignalarni bemalol almashtirib o'zingizdan ham almashtiraverasiz bungacha murakkab narsa emas bir marta shu bir hafta ishlatganingizdan keyin shu moshinaga aralashib ketasiz bemalol bilib olasiz ho'p sotishga sabab nima bu savol aniq bo'ladi sotishga sabab mana ko'rib turganlaringdek mana bu yerda biz trikotaj bilan shug'ullanamiz детский подростковый ishlar chiqaramiz sababi shu ikki tomonlama bo'lib qolyapmiz bu bu apparatga и buaqa ikkalasini ham birdaniga olib ketolmayapmiz vaqt bo'lmayapti уже bu yoqda e'tibor berganlaringdek dastavkani yo'lga qo'yib qo'ydik juda ko'p o'zbekiston bo'ylab tojikiston qirg'izistonlargacha даже yuk chiqaryapmiz o'shaning uchun u apparatga biz qaraolmay qolyapmiz yetti ming olti yuzga sotamiz apparatni yo'lkaalarni o'tib beramiz nechi yuz dollar ketsa yuz dollarmi ikki yuz dollarmi uch yuz dollarmi biz yo'lkarasini o'zimiz jonimizdan to'lab beramiz qiziqqanlar bo'lsa apparat yangi bonusga заhастьlari yog'lari iplarini qo'shib beramiz ho'p endi haligi nima deydi hozir ish jarayonini ham ko'rsataman xudo xohlasa hali ko'rasizlar ish tikilishi nima tikilib turganini ko'rsataman bu kompressorga keladigan bo'lsak mana shu kompressor nima deydi mana shu moshinani ignasini orasidagi changlarni hech bo'lmasa bir haftada bir marta nima deydi o'zini pistoleti bor damlaydigan nasadkasini ulatb turib changlarini nima deydi qoqib turgani xolos o'zi aslia biz qo'lda ham tozalasa bo'ladi biz kompressor tozalaymiz hop именно shu materiallardan chiqatirgan ishlarimizni h ko'rsatamiz hozir juda chiroyli ishlab chiqaramiz ko'rsatamiz hozir mana bu yoqda hozir chevarlar ishga tushyapti nima qilyapti nima deydi mana indizalarni tanlayapsiz hozir mana shu yerda hamma indaza bor ishtonchami kapshonkami mana shu shtampl materialdan tikiladigan ishlarimiz indazalar mana shu yerda hozir titishib ichidan topishyapti nomerlangan hammasi va nihoyat mana osha materiallardan biz mana shu ishlab chiqaramiz mana bu abaya kimdirlar paplin deydi kimdirlar milisio ko'ylak deydi xullas biz buni sotganimizda vashe trend bo'lgan bu ishlar buni bizdan sotib olgan xaridorlarimiz youtube orqali ko'rib qolsa сразу bizni eslashadi chunki buni birinchilardan bo'lib qo'qonda uchko'rikda biz o'zimiz ishlab chiqarib sotganmiz juda ko'pchilikka manzur kelgan ikki yildan beri nima deydi klientlarimiz nima deydi oldindan zakaz berishadi bu ishlarga judayam zo'r уже bular sezoni boshlandi mana ko'rib turganlaringiz mana mana bunday ab ko'ylaklar mana mana shu ishlarni e'tibor bergan bo'lsalaring tumanlaring mahallalaringda kimdirlar bunaqa narsalarni misol kiyib yurganlar bor ko'rgansizlar <laughs> bu ishlarni E, birinchilardan bo'lib bizni modellerlarimiz chiqargan e, o'sha qo'qonda ham birinchilardan bo'lib o'zimiz chiqarganmiz shimlari ham keng fason широкий qilib juda chiroyli ishlangan ishlari zo'r bular bahorgi yozgi bu yozi saraton yozda ham bu odam terlatmaydi juda havo o'tkazuvchan juda zo'r odam tanasiga ham hali nima deydi ziyon yetkazmaydigan mana bunaqa iplari bor mana babonchalari bor torlari ham qimmat to'r juda e, qimmat to'r bular buni hozir ishonsalaring bu to'g'ri to'g'ri qimmat mana yed eng qimmat narsa toza to'r qo'yilgan hozir ulim bir minut biz mana shu ishlarni chiqaramiz biz uch ko'bikda bitta bizda bo'ladi bu ish zakaz beradiganlar oladiganlar bo'lsa bo'ishtlarimiz закаtовka tayyor xudo xohlasa bularni ham yetkazib beramiz mana shu hozir mana shu eng kichigi mana sariq mana ko'rib turganlaringdek manaаsifatroq E bu undan bir razmer kattasi bu to'rttalik chiqadi to'rt yoshdan uchinchi sinfgacha bizda to'rttalik razmer bozorda e, bizni misol uchun xabarlaring bor kimda kim qaysi tadbirkorda ish chiqarsa bu ishni boshqa ordan chiqarmaydi boshqa tadbirkor chiqarmaydi уже chiqargan odam misol uchun chiqargan odam yo boshqacha chiqaradi yoki aniq bunga o'xshatmay yo hule, a, bu bir nima deydi mehnat qiladida xullas ayyorga tayyor bo'lmaydi bizni bozorda bizni bozordagilar e, siz chiqargan ishni işte, boshqasi chiqarmaydi o'shaning uchun bu ish xudo xohlasa bitta bizda bor ikki yildan beri biz chiqaramiz buni buni o'sha nima deydi tojikiston voha qirg'izistonlarga e, ham juda ko'p sotganmiz уже e, oldindan zakazlar tushishni işte boshladi o'shashni bizga chiqaryuoing deb вa bor hop narxini aytadigan bo'lsak yigirma besh ming so'mdan beryapmiz eng kichinasi ham yigirma besh ming bo'ladi uchinchi sinfga tushadigani ham yigirma .000 besh mingdan bo'ladi e, qiziqqanlar bo'lsa bemalol aloqaga chiqaverasizlar boyagi ko'rgan materiallaringdan pоlнiy mana shunaqa ko'ylakchalar chiqadi yana yangi modelli ham chiqyapti uni ham ko'rsataman ishlarimiz mana ko'ryapsizlar mana shuni o'zi mana besh yoshga tushadi juda zo'r kenggina qizlarga rosa zo'r mazza qilib kiyishadi bu narsani mana shu ishlar xullas bizdan chiqadi bemalol zakaz berieganlar elliktami yuztami besh yuztami cheklanmagan miqdorda zakaz beravrishadi mana shu meni ishim nima deydi shtal materialdan chiqaramiz bozorda даж chevarlar ham kelib turib ko'rib ketyapti rasmga olib men chiqaraman deb turib ertasi kuni qaytib kelib sizlarni narxlaringni to'g'rlaolmayapman qanaqa qilib bular narxga to'g'rilayapsizlar deyapti biz bu narsalarni ko'rib turganlaringdek bitta ekta olmaymiz juda ko'p rulna olamiz shuning uchun biz narx ancha arzon chiqadi chevaralarni o'zi ham даже bizdan olib o'zlariga qizlariga bolalariga kiygizdiryapti xullas kalom yana chiroyli modellarimiz chiqadi ularni ham ko'rsatamiz mana biz ishlar mana shu ishlar biz ishlar bo'ladi mana shu bobonchalari ham har xillar bor mana mana bunaqaligi bor kim kalakonchi qo'yilgani bor Kimda kimda fukus qanaqa kimga ma'qul kelganini ki qilib beraveramiz xullas um, 3 ko'prik manzilimizni ham eslatib o'taylik farg'ona viloyati 3 uh, ko'prik tumani boboshbek savdo kompleksi uh, bemalol uh, bizga murojaat qilaverasizlar bu ish o'zimni xonadonimda o'zimni uyimdan chiqadi uyimizha mana ko'rsatib qo'yaylik seximizni ham ko'rdilaring ho'p hozirda bu yerda bichuv jarayoni mana shu yerda bo'ladi asosan ishlar mana shu yerda ishlab bichiymiz taxlaymiz и taxlangan ishlarni yarmi bichilgan ishlarni mana shu yerda o'zi tikiladi qo'shnilarga tarqatamiz sh boshqa tumanlarga moshinalarimizgacha olibborib berganmiz hamma cheverlar uyiga ishlarni tarqatamiz tarqatib bozorga har bozorga ishlar tayyorlanadi паkовка qilinadi hammaga rahmat salomat bo'lasizlar kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar bizni nima deydi obuna bo'lmasdan kuzatib turganlar ham juda ko'p kanalimizga kirib obuna bo'lib qo'ysalaring juda ko'p e, tekstir sohasiga e, nima deydi doir narsalar savol javob savollarga javob olasizlar xudo xohlasa yangiliklardan doimiy xabardor bo'lib turasizlar layk bosib ham qo'yasizlar birgina layklaring kimlargadir foydali bo'lishi mumkin xullas hali ish jarayonlarini ham ko'rsataman ish tikilishlari hammasini shu ish qiziqqanlarga ham yaxshigina bir rolik bo'ladi kontent deymi shunaqa bo'ladi hammaga rahmat salomat bo'linglar omadlaringni bersin kanalga kirib obuna bo'lib qo'yamiz